Hemen assalomu alaykum dostlar. Bugungi videomizda o'zini halol peshona teri bilan ish qilib yurgan ustalarga bir chiroyli bir maslahatimiz bor. Mana bu qo'limdagi mana ko'rib tursangiz yog'och, alyumin va temir profil mana ko'rib tursizlar. Endi ko'p buni kesishli bo'ladi, ko'p ishlarda ba'zida ko'pamlar bolgarka ishlatgan udobniy bo'lavermaydi. Shunda misol uchun mana qanday stanoklar bo'ladi. Mana shu stanoklarda misol uchun yog'och kessa ham bo'ladi. Alyumin kessa ham bo'ladi. Keyin temir kessa ham bo'ladi. Mana shu bitta stanoyda. Obyazatelni misol temirga temirdi, alyuminga alyuminni qilib yurish shart emasda misol uchun. Faqat bunda razniysasi temir alyumin bilan yog'ochga o'zini diski mana ko'ryapsizlar. Bu diskka to'radi. Endi temirga o'zimiz bolgarka disklar bo'ladi-yu. Faqatgina mana shuni alishtirish kerak bo'ladi. Hozir buni alishtirib, misol uchun ko'rsatamiz hozir qanday ishlashini. Hozir alyumin mana alyuminni ko'rib turibsizlar. Hozir alyuminni kesib ko'ramiz. Bismillah. Mana alyuminni kesdi mana ko'rdinglar. Arrada ko'rdinglarmi mana diskni. Bu alyuminni ham kesaveradi. Lekin bu disk bilan temir kesmanglar. Temir kessanglar umuman tishlari sinadi. Bu temirga bo'lmaydi. Yog'ochni ham kesaveradi mana yog'ochni ham qator ko'rsatamiz. Mana yog'ochni ham kesdi mana ko'rdinglar. Endi temirni kesish uchun bu yerda avval tokni o'chiramiz. Keyin bu yerda diskni alishtiramiz. Diskni alishtirish uchun endi ochamiz. Mana ko'rib turganingizdek, uchtasi bittadada 3 xil materialni kesaveradi bu stanoyda. Bu materialni stanoyda narxi 30 ming rubl turadi, rublga. Jinday qimmatroq u, lekin yaxshi stanok. Qolyaptimi? Mana diskni solyapmiz. Diskni. Dostlar, mana shu joyda bitta narsa e'tibor beringlar. Diskni mana bu yerda razmeri toshli bo'lishi kerak. Mana bu yerda nimasi razmeri, ba'zida misol o'zimiz bolgarka toshlar bo'ladi, uni razmeri to'g'ri kelmay qoladi. Shunisiga ahamiyat beramiz. Bunki sal kattaroq, shuning uchun ustanokka tushaveradi. Qo'ydik. Ha, diskni solib tayyor qildik. Endi shu stokni. Mana hozir diskni soldik, tayyorladik. Endi shu joyda mana bu achkini ham aytib o'tishim kerak, chunki bunda misol kesganda, boshqa bo'lganda kukunlari chiqadi, har xil strushkalar chiqadi, ko'zga kirishi mumkin. Eng asosiysi o'zimiz sog'lig'imiz. Mana hozir temirni qo'yyapmiz, temirni kesib ko'ramiz mana. Bismillah. Hozir temirni mana kesdi mana. Bu stanok mana ko'ryapsizlar, hozirgi kunda zo'r ishlangan. Firmaning nomi mana Makita, ko'rib turibsizlar. Keyin bunda 45 gradusga ham kessa bo'ladi. Masalan 45 ga har xil o'zining gradusniklari bor. Ashna qarab kessa bo'laveradi. Keyin bu yog'ini biz qo'shimcha bu yog'ini ko'rib turibsizlar, bu yog'i biz o'zimiz samodelni qilganmiz. Mayarga misol uchun razmeriga qo'yib olib turib kesilaveradi misol uchun 40 ga 50 ga misol uchun profillar bo'ladi, yog'ochlar bo'ladi, alyumin bo'ladi. Ashna razmeriga qo'yib olib turib kesilaveradi. Mana bu yog'i misol uchun
общий до конца мысалы 400 кеп турып, мысалы қадап турмайды. Қадап тур мысалы 45 ке қойып турып, 45 деп полный кессе ян бола алады. Кеген бу жерде мысалы үчүн бу мында жапылгандан кеген тепасын ям иш кылса болады мына тепасында да азыр мына темирде туруп да, атак мысалы үчүн муну ара болса өзү ара. До конца бу тепагыча чыкады, мэргиче. Hoş dostlar endi bizi bugünkü videomuz qiyanimiz şu endi odamlarga foydasi tegadigan darajada video olishga harakat qilyapmiz. Sizlardan so'rab qoladigan narsamiz like bosasizlar, kanalga podpisatsiya bo'lasizlar. Bizni qo'llab-quvvatlagan holatda keyingi videolarda ko'rishguncha.